Sizi en yaxshi futbolist sifatida sahnada ko'rmoqchi edik. Shu haqda ozgina fikringiz. Endi sahnada en yaxshi futbolchi albatta munosib nomzodlar tanlanadi. Menimcha Jalol Dimasharipov bu yil munosib shu sovringa deb o'ylayman. Demak siz kutganmisiz o'zi bu g'alabani? G'alaba qozonishi hozir Jalol Dimaga g'alaba qo'lga kiritishdi. Endi o'zimni nima deydi? O'zimni his qilishim bo'yicha o'zimda ichimda o'ylaganim bo'yicha Jalol Dimasharipov yana bir aytaman o'sha munosib bu sovringa ega chiqdi deb o'ylayman. Xudo xolasa endi bu yil oxirgi emas, ya'ni keyingi yillar bor. Endi bu yil endi hozirroq orqaga ketishsam deb bo'lmaydi. Bir tempda mavsumni o'tkaza olmadim deb o'ylayman, o'shaning uchun ham masha yaxshi, hali moslashish jarayoni davom etyapti. Albatta. Endi murabbiy o'zgardi, hali ko'p 3 kun 4 kun birga ishladik-da, endi xudo xohlasa. Jamoa o'zgardi qolaversa. Jamoa yaxshi, ko'rish ancha kirishib ketdim. Jamoa nima deydi? Endi baribir Italiya dunyoning kuchli chempionatlaridan biri. Yoshligimdan bo'lgan orzuga yetishdim. Endi bu yerga faqat oldinga harakat qilaman. Qolaversa 2020 yil qanday ishlarni rejalashtirgandingiz-u qaysilariga erishdingiz? Bajara oldingiz? Endi o'zi o'tkazgan nima deydi chempionatdan ko'nglim to'ldi deb ayta olmayman, lekin eng quvontiradigan tomoni o'sha eng katta orzularimdan biriga yetishdim. Aynan kuchli chempionatda hozir ishtirok etyapman, kuchli yulduz futbolchilarga qarshi. Shu tomondan ancha nima deydi yaxshi bo'ldi, bu katta motivatsiya beradi. Demak 2020 yil sizga omadli keldi. Endi omadli keldi, xudoga shukr. Ularga mana 3ta chempionatda to'p surib ko'rdingiz. Tabiiy holat ekanini tushunaman. Nima bo'ldi? Qanaqa ularga tuzada qanaqa, seda qanaqa? Va Juventus bilan bo'lgan o'yinda mana ko'plab ijtimoiy tarmoqlar tarqab ketdi. Ronaldo to'pga qo'yib qo'ygan vaziyatingiz. Bunga izoh bersangiz, qanaqa bo'ldi sizga muxlislar munosabati? Va o'zingiz o'sha o'yinga chiqishdan oldin hayajon bo'lmadimi o'sha yulduzlar bilan? Endi hayajon har bitta uchrashuvdan oldin bo'ladi degan narsa, u уже o'yinga chiqqandan keyin hayajon unutiladi, faqat futbol haqida o'ylaniladi. Boshqa endi olib qo'ygan vaziyat, oddiy futbolda bo'ladigan vaziyat, har endi o'zimdan tashqari nechta o'yinchi Ronaldoni to'p topib qo'yadi, bu normal holat. Chempionat albatta endi kuchliroq, tezroq o'ylashga to'g'ri keladi. Bu nima deydi, o'zim uchun juda katta opt bo'ladi deb o'ylayman, tajriba bo'ladi deb o'ylayman, chunki уже 2 oyda ko'p narsani o'rgandim. Aynan futbol ichida yurgan shuncha vaqtimda ko'proq narsa o'rgandim deb o'ylayman. Til borasida hozirroq bo'ladi, lekin yaxshi. Iloji boricha harakat qilayman, ko'proq o'rganib tezroq chiqishib ketishga bolalar bilan. Sizga munosabat qanaqa jamoani? Yaxshi, hammasi yaxshi, joyi. Markaziy Osiyodan bitta siz jamoa. Yo'q, u unaqa ajratish yo'q, hammasi zo'r. Qolaversa hozir siz A seriyada to'p surayapsiz. A seriyani o'zida undan-da kuchliroq jamoalar mo'ljallamayapsiz. Taklif kelsa o'ylamasdan o'tarmiz shu haqida. Endi o'ylamas, albatta klub bilan kelishiladigan narsa, lekin birinchi navbatdagi vazifam aynan o'sha yana ham rivojlanib o'sishga erishish. Aynan qaysi nimalarda o'zingizni xatoyingizni ko'ra olasiz? Chunki mana kecha o'zim ham endi xatolarimni o'zim bilaman, o'zim o'sha ustida ishlayman, uni kimgadir aytishim shart emas deb o'ylayman. Aytmoqchi bo'lganim, haqiqatda yosh avlod hozir Eldor Shomurodovga o'xshagan futbolchi bo'laman deb umid bilan siz har bir o'yiningizda kecha o'zim so'rovnoma o'tkazdim, kuzatib boryapti-da. Yaxshi o'ynayapti, zo'r o'ynayapti, faqat momentlarda ozgina foydalana olmayapti degan gaplardan. De, bu futbolni bir qismi, birinchi navbatda nima deydi, nima bo'lgan vaziyatda ham o'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotmaslik и oldiga shu maqsad qo'yib o'sha maqsadlarga intilish. Futbol bu yilga ikki yil olib o'tdingizmi shu sovringa?
Bu haqda aytib o'tdim, bu nima deydi? Munosib deb o'ylayman Jaloliddin Mashariyev bu yil shu sovringa.